Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugundan boshlab oliy matematika fanidan ma'ruzalarimizni boshlayman. Avvalambor sizlarni yangi o'quv yili bilan tabriklayman. Mana bu yil yana o'tgan yilgi kabi onlayn demak darslarimizni boshlaymiz. Bu yil mana Zoomda sizlar bilan bevosita muloqot qilish hozir imkoniyati bor. Demak, bugungi ma'ruzamiz, birinchi ma'ruzamiz bu sonli qatorlarga bag'ishlangan bo'ladi. Endi katta bir mavzuni boshlaymiz. Bu qatorlar mavzusi. Demak, boshida asosiy tushunchalarni tushuntirib o'tamiz. Mana ma'ruzani mavzusi nimada keltirilgan. Demak, rejamiz, demak, reja birinchi sonli qatorlar, asosiy tushunchalar, yaqinlashuvchi qatorlarning asosiy xossalari va ikkinchi qator yig'indisini yaqinlashishning zaruriy sharti. Bu ikkinchi nima? Demak, biz siz bilan kelishdik, bu hozirgi demak, ma'ruzamiz yozib olinadi, yozib olingandan keyin universitetimizni, demak, saytida YouTube'da o'zining alohida demak sayti bor. Ana shu saytga biz qo'yib boramiz. Mana ma'ruzaga bevosita keladigan bo'lsak, demak bizga sonlar ketma-ketligi berilgan bo'lsin. Ketma-ketlik nimaligini bilasizlar, demak sanab chiqish imkoniyati bo'lgan o'sha mana sonlar, mana U1, U2 va hokazo o'yin berilgan bo'lsin. Biz mana shu sonlar ketma-ketligidan quyidagi ifodani hosil qilamiz. Biz endi ko'pincha chekli sondagi sonlarni yig'indisini ko'rganmiz. Bu yerda endi sonlarimiz yig'indimiz chekli emas, balki cheksiz, demak, yig'indi ko'rinishdagi ifoda bo'ladi yoki buni qisqartirib mana mamlaqangi summa ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. Masalan, n barobar 1 dan cheksizgacha deb yoziladi u n. Mana shu ifodaga sonli qator deb ataladi. Demak, sodda tushunishimiz mumkin. Demak, agar biz chekli sonlarning yig'indisi bo'lsa qandaydir son hosil bo'ladi va biz bu yerda sonli qatorimiz endi cheksiz yig'indidan iborat bo'ladi. Mana shu U1, U2 va hokazo o'yin sonlar qatorni hadlari deb ataladi. Demak, U1 birinchi had, U2 ikkinchi had, U n esa n-chi had, o'zidan o'zi tushunarli. Endi qatorni dastlabki n-ta hadini yig'indisini ko'ramiz. Ya'ni n-chi joyda to'xtatib qo'yamiz. Ya'ni cheksizni olib tashlaymizda U1, U2 va hokazo o'yin o'sha yerda to'xtatib qo'yadigan bo'lsak, SN. Bu endi chekli son bo'ladi. N-ga har xil qiymatni beradigan bo'lsak, har xil sonlar hosil bo'ladi. Masalan, S1 deganimiz bu U1 bo'ladi. S2 deganimiz bu U1 plus U2 bo'ladi. S3 deganimiz va hokazo U1 plus U2 plus U3. Sonlar hosil bo'ldimi? N bizda natural son bo'lganligi uchun bu sonlar ketma-ketligi hosil bo'ladi. Mana shu SN ga biz qatorni qismiy yig'indisi deb aytamiz. Endi sonlar ketma-ketligi bo'lgandan keyin biz bilamiz, sonlar ketma-ketligi yoki limitga ega bo'ladi yoki limitga ega bo'lmaydi. Mana endi ta'rif shundan iboratki, agar mana shu qismiy yig'indilardan tuzilgan ketma-ketlik, ya'ni SN n cheksizlikka intilganda chekli limitga ega bo'lsa, bu holda mana shu qatorimiz yaqinlashuvchi deb ataladi va mana shu limitni qiymati S soni qatorning yig'indisi deb ataladi. Mana tarif ham juda oson. Demak, endi agarda mana shu limit mavjud bo'lmasa yoki masalan mavjud nimani ham cheksizga teng bo'lishini ham mavjud bo'lmasa deganini ichiga kiritib yuboramiz, bu holda qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Tushunarli, demak mana shu eng asosiy qatorni nima yaqinlashuvchilik ta'rifi. Bu ta'rif yordamida biz mana qatorni yaqinlashuvchini ko'pincha mana tekshiramiz. Yana qaytaraman, qator yaqinlashuvchi bo'lish uchun o'sha qismiy yig'indilarimiz SN dan tuzilgan ketma-ketlik chekli limitga ega bo'lsa, qator yaqinlashuvchi bo'lar ekan. Mana shu limitni o'zi qatorning yig'indisi deyilar ekan. Aks holda esa qator uzoqlashuvchi deyiladi. Demak, asosiy masala sonli qatorda berilgan bo'lsa, qatorimiz yaqinlashuvchimi degan savolga javob berishimiz kerak.
Agar yaqinlashuvchi bo'lsa, uni yig'indisi nimaga teng bo'ladi? Uzoqlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, bo'ldi. Nuqta qo'yamiz, uzoqlashuvchi deymiz. Shu bilan masala hal bo'ladi. Endi misolga o'tamiz. Eng katta misolimiz biz hadlar geometrik progressiyani tashkil etuvchi qator. Buni siz maktabda ham ko'rgansiz. Hozir eslaysizlar, maktabda o'sha cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya, mana bizda hadlar geometrik progressiyadan tashkil topgan qatorni berilgan bo'lsa, mana a plus a ko'paytirilgan q plus a ko'paytirilgan q kvadrat va hokazo n-chi hadi a ko'paytirilgan q ni n minus birinchisi a 0 dan farqli. Mana e'tibor beringlar, mana birinchi hadi a1, keyin unga q ko'paytiriladi, keyin q kvadrat geometrik progressiya. Demek, mana shuni tekshirishimiz kerak. Ya'ni q ni qanday qiymatlarda bu qator yaqinlashuvchi bo'ladi, qanday qiymatlarda uzoqlashuvchi bo'ladi va yaqinlashuvchi bo'lsa yig'indisi nimada nimaga teng bo'ladi. Ana buning uchun biz elementar matematikadagi o'sha geometrik progressiyani dastlabki n ta hadini yig'indisini ko'ramiz. Ta'rifga ko'ra Sn degani birinchi n ta hadini yig'indisi. Biz bilamiz geometrik progressiyada demak n ta hadini yig'indisi mana Sn turibdi. Qanaqa topilardi? Birinchi hada minus n-chi hada esinglar bo'lsa b1 minus nima bn bn bo'lardi taqsim 1 minus q bo'lardi. Mana o'sha formulani o'zi turibdi. Bu yerda endi u birdan farqli deb qaraymiz, sababi mahrajimiz 0 ga teng bo'lib qolishi kerak emas. Demak, bu yerda tushunarliki n cheksizlikka intilganda esinni qanday limitga ega bo'lishi geometrik progressiya nimasiga mahrajiga bog'liq bo'ladi. Mana qana hollarni ko'rib chiqamiz, qaraylik. Demak, birinchi holda mahrajimiz modul jihatdan birdan kichkina bo'lsin. Bunda o'z-o'zidan tushunarliki quvni n-chi darajasi limiti n cheksizlikka intilganda limitdan bilamizki 0 ga teng bo'ladi. Va endi shuning uchun mana o'sha Sn ni limitini hisoblaydigan bo'lsak, mana qaraylik, ikkitaga ajratib yubordik. A taqsim 1 minus q, keyin a q darajasi n taqsim 1 minus q. Mana a taqsim 1 minus q o'zgarmasa nima limiti o'ziga teng bo'lib turaveradi. Lekin mana bu yerda q darajasi n hosil bo'ldi. Biz hozir aytdikki, uni limiti 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun ayirmani ikkinchi qismi 0 ga aylanib ketib qoladi. Demak, limitimiz a taqsim 1 minus q ga teng bo'ladi. Biz bilgan o'sha elementar matematikada cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyani nimasi bo'ldi? Yig'indisi bo'ldi. Ana o'sha paytda biz cheksiz yig'indi haqida demak tushunchaga ega bo'lganmiz, lekin uni qator ekanligini u paytda nima qilmaganmiz, bilmaganmiz. Demak, savollar ma'ruza davomida birorta tushunarsiz yoki birorta savol bo'lsa, darrov mikrofonni nima yoqinglar-da, menga bemalol savol beringlar. Muloqot qilishimiz kerak. Men sizlar tushunib turganingizni bilishim kerak. Mana endi q 1 ga teng bo'lmaslik kerak dedingiz, 0 bo'lishi mumkin-ku? Unda o'sha nima deydi, progressiya mavjud bo'lmaydi-ku? Yo'q, q hozir uni alohida ko'ramiz-da. Hozircha shu holni ko'rdik-da, q 1 ga teng bo'lmagan, q modul jihatdan birdan kichkina. Q 0 bo'lishi buni ichida kirib ketaveradi. Mana men birinchi a holida q 0 ga teng bo'lgan holda ham buni ichiga kirib ketaveradi. Hozircha mana o'sha 1 minus q barobar 1 alohida ko'rib chiqamiz. Tushunarlimi? Mana ikkinchi holini ko'ramiz. Endi quvimiz modul jihatdan birdan katta bo'lsin. Endi o'z-o'zidan tushunarli, birdan katta bo'ladigan bo'lsang, bo'lsa quvni n-chi daraja, katta sonni darajaga oshirib borgan sarimiz nima cheksizlikka qarab ketadi. Va bu holda endi nima bo'ladi? Demak, Sn ning limiti mavjud bo'lmaydi yoki to'g'riroq o'sha cheksizga qarab ketib qoladi. Shuning uchun q modul jihatdan birdan katta bo'lganda ikkinchi qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Bu tushunarli. Endi ikkita hol qoldi bizda. Birinchisi boya men aytganimdek q barobar 1 bo'lganda ko'rishimiz kerak va q barobar minus 1 bo'lganda ko'rishimiz kerak. Mana q 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, tushunarli a plus a plus a hokazo ketaveradi. Masalan, Sn degani n tani nima ko'paydi? N ko'paytirib a bo'ladi, to'g'rimi? Sn deganimiz n-chidan bo'ladigan bo'lsa va endi n cheksizlikka intilganda limitini qaraydigan bo'lsak, n ko'paytiruv a albatta nima cheksizga intiladi. Bu tushunarli. Chunki bu holda qatorimiz nima bo'lmaydi? Yaqinlashuvchi bo'lmaydi, uzoqlashuvchi bo'ladi. Endi ikkinchi holni ko'ramiz, ya'ni q barobar minus 1 bo'lganda.
Minus bir bo'lganda haligi darajani tog' juftligiga qarab bir gal plus bir gal minus keladi, to'g'rimi? A minus A minus A plus A minus A. Bu yerda endi SNimiz n ni juftligiga qarab ikkitagina qiymat qabul qilish mumkin. Agar juft bo'lsa 0 bo'ladi, tog' bo'lsa A ga teng bo'ladi. Mana juft bo'lsa qovusga olib chiqsanglar hammasida A minus A minus A hammasi 0 bo'lib qoladi. Shuning uchun 0 ga teng bo'ladi. A tog' bo'ladigan bo'lsa bitta A chiqib ketib qoladi-da qolgani yana a minus böyle a minus ala qoladi qolganlar 0 bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun shunaqa ketma-ketlik hosil bo'ladiki, uni hadlari birinchi hadi 0, ikkinchi hadi a, uchinchi hadi 0, to'rtinchi hadi a va hokazo ketaveradi. A biz bilamizki, endi albatta a 0 dan farqli bo'lgan holatda bu ketma-ketlik limitga ega bo'la olmaydi. Statsionar ketma-ketlik deyiladi, u maktabdan ham ko'rgansizlar. Statsionar ketma-ketlik ikki xil qiymat qabul qilgandan keyin birortasiga ham yaqinlasha olmaydi. Va bu yerda endi limit mavjud bo'lmaydi. Nariga holda limit mavjud bo'lmay, cheksizga teng bo'ladigan bo'lsa, bu yerda ketma-ketlikning limiti mavjud emas. Shuning uchun berilgan qatorimiz uzoqlashuvchi bo'ladi va shunaqa xulosa qilishimiz kerak. Geometrik qator dedik, o'sha hadlar geometrik progressiyadan tashkil topgan qator yaqinlashuvchi bo'lishi uchun, demak, progressiya mahraji absolut qiymati bo'yicha birdan kichik bo'lishi zarur va yetarli. Bu endi bizga nimaga kerak bo'ladi? Mana endi qatorlarni ko'rgandan keyin misollar ko'ramiz. Agarda geometrik progressiya ekanligini shunda ko'radigan bo'lsangiz, mana bu narsalarni bajarib o'tirish shart emas. Mahrajini qaraysiz, mahraji modul jihatdan birdan kichkina bo'lsa, darro xulosa chiqarasiz. Bu qator nima deymiz? Yaqinlashuvchi qator deymiz. Mahraji modul jihatidan birdan katta yoki birga teng bo'ladigan bo'lsa, darro aytamizki, bu qator uzoqlashuvchi deymiz. Mana mana shu xulosalardan misol ishlaganimizda foydalanib ketishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi misol, mana bitta chiroyli misolimiz bor. N-chi hadi endi mana natural logaritm 1 plus 1 taqsim n bo'lgan nima qator. Mana bu qatorni agarda yaxshilab e'tibor beringlar, n-chi hadi natural logaritm 1 plus 1 taqsim n n umumiy mahraj qilib beraversak, suratida n plus 1 hosil bo'ladi, mahrajida n. Logaritm muhossasidan foydalanadigan bo'lsak, logaritm n plus 1 minus logaritm n tengligi hosil bo'lib qoladi. To'g'rimi? Mana bilasizlar endi elementar matematikadan ham yaxshi. Endi SN ni qaraymiz. Mana SN ga e'tibor beringlar. Birinchi o'sha n ga bir qiymat bersak, natural logaritm 2 bo'ladi, minus logaritm 1 bo'ladi. 2 qiymat bo'lsak, logaritm 3 minus logaritm 2 bo'ladi. 3 qiymat bersak, logaritm 4 minus logaritm 3 bo'ladi. Va hokazo n da logaritm n minus logaritm n minus 1 oxirida bu n minus 1 da n qo'yganimizda logaritm n plus 1 minus logaritm n bo'ladi. O'shanda logaritm demak 1 da 0 bo'lib ketadi, tushunarli. Mana amami logaritm 2 plusli, nariyoda minusli bo'ladi. Xuddi shunaqa logaritm 3 bu yerda plusli, keyingisida minusli bo'ladi. Bir-birini yo'qotib ketaveradi. Yo'qotib ketib, oxirida mana demak, e'tibor bersanglar, demak, mana natural logaritm minus n-imiz nariyodagi mana alohida chiqarib qo'yganman, natural logaritm n bilan nima qiladi? Qarib ketib qoladi. Faqat natural logaritm n plus 1 qoladi. Qaranglar, sn-imiz natural logaritm n plus 1 ga teng bo'lar ekan. Endi buni yaqinlashuvga tekshirish uchun mana shu ketma-ketlikni limitini hisoblasak bo'ldi. Bu ketma-ketlikni limiti nimaga teng bo'ladi? Kim aytadi? Natural n cheksizlikka intilganda natural logaritm nimaga intiladi? Javob beringlar. Natural logaritm n cheksizlikka intilganda cheksizlikka intiladi. Albatta cheksizlikka. Cheksiz bo'lganda ham plus cheksizlikka intiladi, to'g'rimi yo'qmi? Plus cheksizlikka intiladi. Va bundan xulosa chiqaramizki, bu qator qanaqa qator bo'ladi? Uzoqlashuvchi. Uzoqlashuvchi terminlariga ko'nikishlik kerak. Uzoqlashuvchi, yaqinlashuvchi. Demak, bu qatorimiz, buni esda saqlab qolinglar. Juda chiroyli, yaxshi misol. Bu kamdan kam anaqa adabiyotlarda beriladi. Men sizlarga berdim. Ko'p nimalarda bu narsa berilmaydi. Chunki bundan biz hozir juda bir keyinchalik ustalik bilan foydalanamiz. Garmonik qatorni tekshirganimizda. Keyingi misol, mana bu misolni sizlar abituriyent bo'lganinglarda juda ko'p shunaqa misollar ishlagansizlarki, faqat chekli bo'lgan. Eslaysizlarmi? 1 taqsim 1 ko'paytiruv 2, 1 taqsim 2 ko'paytiruv 3, chekli ta masalan 4 ta, 5 ta, 10 tasini qo'yib,
hisoblanadigan borida naqa testlarimizda nima esingizdami tasdiqlab turiladi. Demak, n chiqadi 1 taqsim n ko'paytirilgan n plus 1 plus va hokazo. Ana savol tug'iladi. Mana mashhur qatori yig'indisi yaqinlashishga tekshirish kerak. Yaqinlashuvchi bo'lsa yig'indisini topish kerak. Uning uchun mana SN ni topamiz. O'sha nimada ham kimda kimlardir masalan har bittasiga umumiy mahraj berib ishlagan bo'lishi mumkin vaqtini ketkizib. Lekin usulni bilgan odamga buni hisoblash n'ta bo'ladi, 4 ta bo'ladimi, 10 ta bo'ladimi qiyinchilik tug'dirmaydi. Esingizda bo'lsa, agar o'qituvchi o'rgatgan bo'lsa, nima deb yozsak bo'ladi? 1 minus 1 taqsim 2, 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 3 va hokazo qilib yozadigan bo'lsak, o'shanda ketma-ket qisqarib ketadi nima? Qisqarib ketgandan keyin oxirida 1 minus 1 taqsim n plus 1 ni o'zi qoladi. Esan shunga teng bo'lib qoladi. Va endi qatori yaqinlashga tekshirish uchun nima qilishimiz kerak? Mana shu SN qismi yig'indini limitini hisoblashimiz kerak. Bu limit on sonli bo'lib hisoblanadi. 1 taqsim 1 n plus 1 imizning limiti biz bilamiz 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun bu limitimiz 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni mana shu qatorni yig'indisi nimaga teng bo'lar ekan? 1 ga teng bo'lar ekan. Mana e'tibor beringlar, mana cheksiz qator cheksiz yig'indi, lekin uni aniq cheksiz demak yig'indi aniq bir qiymati bo'lar ekan, bu 1 ga teng bo'lar ekan. Shundaylar bu yaqinlashuvchi. Chekli limit bo'lganligi uchun. Ha, chekli limit bo'lgani uchun yaqinlashuvchi bo'ladi va mana shu limit berilgan qatorni yig'indisi bo'ladi. Endi yana bitta qatorni ko'ramiz. Bu demak n-chi hadi 1 taqsim izosida n bo'lgan qator. Mana endi qatorni hadlarini kamayib borganligining sababli quyidagicha yozib olamiz. Mana qaranglar. Mana mana bitta mana SN ni yozganimizda 1 plus 1 taqsim izosida 2. Mana shu yerda nima qilganman? Har bir hadi bor-ku, o'sha har bir hadini 1 taqsim izosida n bilan almashtirganman. Kichraytirganman-da, masalan 1 o'rniga 1 taqsim izosida n, 2 o'rniga 1 taqsim izosida n va hokazo qiladigan bo'lsak, har bir hadi kamayadi, to'g'rimi? Nima kamaygan har bir hadi kamaygandan keyin chunki bizda nima bo'ladi mahraji oshib boradi-da kasr o'zi kamayadi. O'shaning uchun mana qanga tengsizlik qattiq tengsizlik bo'ladi. Endi 1 taqsim izosida n ni yozib chiqdim hisobda. Tushundinglarmi shu tengsizligi? Mana 1 o'rniga nima yozaman? 1 taqsim izosida n yozaman. Nima kichrayadimi yig'indi? 1 taqsim izosi 2 ni 10 niga ham 1 taqsim izosida n yozaman va hokazo. Har gal nimamiz hadlarimiz kichrayib kichrayib boradi, natijada yig'indi ham kichik bo'ladi. Va holanki o'tdi nima hosil bo'lib qoldi? Endi 1 taqsim izosida n. Va endi n bilan izosida n ni qisqartirib boradigan bo'lsam, izosida n bo'ladi. Ya'ni endi mana bu yerda endi bir narsaga e'tibor beramiz. Endi limitini hisoblayotganimizda izosida n ni limiti biz bilamiz n cheksizlikka intilganda cheksizga teng bo'ladi. Endi bu musbat bo'lganligi uchun SN undan ham katta, qaranglar. SN izosida n cheksizlikka intilgandan keyin undan ham katta miqdor albatta baribir nimaga intiladi? Cheksizlikka intiladi. Intilganda ham plus cheksizlikka intiladi. Bu yerda hamma nimalarimiz musbat. Tabii musbat. Va qatorimiz qanaqa qator bo'ladi? Uzoqlashuvchi qator bo'ladi. Mana endi mana bir to'rtta misol ko'rgan bo'lsak, endi xossalarini bir sanab o'taylik. Qana xossalar bor ekan. Endi mana mana bu uzun qilib yozilgan birinchi xossa bor. Men sizlarga hozir qisqa qilib tushuntirib beraman. O'sha birinchi qator berilgan bo'lsa, o'sha birinchi qatorni bir nechta chekli sondagi demak hadlarini tashlab yuboradigan bo'lsak, qatorni mana nimasi yaqinlashishiga u ta'sir qilmas ekan. Masalan yaqinlashuvchi yoki uzoqlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, mana boshidan e'tibor bergan bo'lsanglar, qator bu cheksizligidek narsa. O'shaning uchun cheklikda masalan 10 ta hadini bunda tashavordingiz, tashavorganingiz bilan qator agar o'zi yaqinlashuvchi bo'lsa, tashavorizdan hosil bo'lgan yangi qator uzoqlashuvchi bo'lib qolmas ekan. Yoki uzoqlashuvchi bo'lsa, tashavorganingizdan keyin yaqinlashuvchi bo'lib qolmas ekan. Qatorni chekli sondagi hadlari qatorni yaqinlashishga ta'sir qilmas ekan. Tushundinglar? Demak, bu bizaga nimaga kerak bo'ladi? Ba'zi bir hollarda biz qatorimizni bir 5-6 ta yoki n ta deylik,
nimasini e'tibor bermasdan masalan 5-6 joydan boshlab turib qarashimizga to'g'ri kelib qoladi. O'shanda tashavorishimizga to'g'ri keladi. O'shanda aytamizki, chekli sonmi u bizga ta'sir qilmaydi. Buni yaqinlashish uchun tekshirsak, masalan, o'sha cheklini yana qo'shib qo'yganimizda baribir yana yaqinlashuvchi qator bo'ladi yoki uzoqlashuvchi bo'lsa, baribir yana uzoqlashuvchi bo'ladi. Bu haligi ba'zi bir isbotlarimizda kerak bo'ladi. Yaxshi tushunishlar kerakki, qator bu cheksizligi narsa bo'lganligi uchun uni demak nimalari etilik yaqinlashishi chekli hadlarga dan bog'liq bo'lmaydi. Mana bu yerda xulosalarni yozib qo'yganman. Buni o'zingizlar yana bir karra qarab chiqasiz, o'qib chiqasiz. Bu yerda endi isbotini ham keltirib qo'ydik. Masalan, birinchi qatorni yig'indisini SN dastlabki NT yig'indisini SN deb belgiladik. SK orqali masalan faraz qilaylik, kattasini tashlab yubordik deyiliga. Katta tashlab yuborilgan hadlarini yig'indisi SK. Endi yetarlicha katta enlarda, demak, SK'ni nima SN'ni ichiga kirgizishimiz mumkin. Masalan, SN'ni N'ni shunchalik katta, masalan, K'iz 100 ga teng bo'ladigan bo'lsa, SN'ni 100 dan oshirsangiz, o'sha kirib ketadi o'shaning ichiga, to'g'rimi-yo'qmi? Shuning uchun biz N'ni bemalol xohlagancha katta qilishimiz mumkin-da. Hozircha cheksizga keltira olmaymiz, lekin xohlagancha katta qilib, SK'ni SN'ni ichiga kirgizib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Va endi sigma N-K orqali esa SN yig'indiga kirgan, lekin SK'ga kirmagan hadlarini yig'indisini belgilaymiz. U holda mana bunaqangi tenglik hosil bo'lib qoladi. SN barobar SK plus sigma N-K. SK tashlab yuborganlarning yig'indisi, S- qolganlarning yig'indisi, hali qo'shilganda SN'ga teng bo'lib qoladi. Endi bu yerda endi e'tibor bersangiz, SK'imiz N'ga bog'liq bo'lmaydi. U chunki bilamiz, konkretda katta sonni yig'indisi u N'ga bog'liq bo'lmagan o'zgarmas son bo'ladi. Endi oxirgi munosabatdan kelib chiqadiki, demak bu yerda SN ketma-ketligimiz limitga ega bo'lishi uchun SK o'zgarmas son bo'lganligi uchun sigma N-K limitga ega bo'lsa, SN ham limitga ega bo'ladi. To'g'rimi-yo'qmi? Mana tenglikdan. To'g'ri. Demak, SN limitga ega bo'ldi degani bu qator birinchi qator yaqinlashganligi degani, sigma N-K limitga ega bo'ldi degani, hali tashlab yuborishdan hosil bo'lgan qator yaqinlashuvchi bo'ldi degani. Shuning uchun teorema mana shu tenglik yordamida teorema o'zi isbot bo'ldi. U uzoqlashuvchi bo'lsa, bunisi ham uzoqlashuvchi bo'ladi. O'shaning uchun bu mazmunini yaxshilab tushunib olasizlar. Mana isbotni masalaga keltirganim, isbotni ham baribir ko'rganinglar yaxshi, sal mulohaza qilib, mantiqatdan qattiqdan kelayotganini bilishingiz uchun bu isbotlarimiz. Endi keyingi teoremamiz, endi bu tushunarli, biz bilamiz, har qanaqa yangi amal kiritganimizda u amalni chiziq haligi chiziqlilik xossasini tekshiramiz. Ya'ni qator masalan berilgan bo'lsa, yaqinlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, uni biror songa ko'paytirganimizda yana yaqinlashuvchi qator bo'ladimi yo'qmi? Bo'lar ekan, agar qator yaqinlashuvchi bo'lsa, yig'indisi S'ga teng bo'ladigan bo'lsa, uni birorta o'zgarmas songa hadlarni ko'paytirib chiqqanimizda, ya'ni yangi hosil bo'lgan qator yaqinlashuvchi bo'lar ekan va uni yig'indisi endi S ko'paytirilgan S ko'paytirilgan S bo'lar ekan. Bu tushunarli, bu ko'p nimalarda ko'rganmiz. Xuddi shunaqa qilib bu yerda mana isboti ham keltirilgan. Isboti o'sha yig'indida nimadan kelib chiqadi? Yig'indida nimani S ni nimadan tashqariga chiqarish mumkinligidan kelib chiqadi. Bu juda elementarli mana sigma n bizda ikkinchi o'sha qatorimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha dastlabki endi hadini yig'indisini qaraydigan bo'lsak, mana bu narsa hosil bo'ladi va u yerdan S-ni nimadan tashqariga chiqarib yuboramiz, qovusdan tashqariga chiqaramiz. Qovus ichida bizda SN paydo bo'lib qoladi mana. Biz bilamiz qismiy yig'indi. Endi limitini hisoblaydigan bo'lsak, o'z-o'zidan tushunarli sigma n-ning limiti nima bo'ladi? Mana bu hisoblab qo'yamiz. Endi yana boyagi limitda ham xuddi shunaqa xossa bordi. Men sizlarga aytdim-ku, masalan, e'tibor bersanglar, qaysi yangi amal kiritadigan bo'lsak, chiziqlilik xossasida S-ni nimadan chiqarish mumkin? Limit belgisidan tashqariga chiqarish mumkin degan xossadan foydalanamiz-da.
Bu narsa ham qatorda ham xuddi shunaqa yaqinlashuv qatorida o'zgarmas sonni yig'indi belgisidan tashqariga chiqarish mumkin deb ham tushunish mumkin. Mana isboti juda qiyin emas tushunishga. Endi keyingi xossasi endi ikkita qator berilgan bo'lsa, har bir yaqinlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, u holda ularni yig'indisidan yoki ayirmasidan tuzilgan qator ham o'z navbatida yaqinlashuvchi bo'ladi va har birini masalan aytaylik yig'indisi bittasiniki S, ikkinchisi S chiziqcha bo'ladigan bo'lsa, hosil bo'lgan qatorlarning yig'indisi S plus S chiziqcha yoki S minus S chiziqchaga teng bo'ladi. Bu ham boyagi chiziqlilik, boshqa narsa emas. Bu narsani biz sizlar bilan oldingi nimalarda ham ko'rganmiz. Va isboti ham xuddi shunaqa isboti o'sha nimani xossalardan foydalanganmiz. Yig'indining limiti limitlar yig'indisiga teng degan xossadan foydalanamiz. Chiziqlilikdan. Mashinasi esingizda qolsa isboti ham bo'lmasa ham sizlarda esda qoladigan narsa bo'ladi. Bo'ldi bu endi to'xtalib o'tmaymiz chunki bu juda oddiy narsa. Endi qator yaqinlashishi zaruriy shart. Endi bizning asosiy masalamiz berilgan qator yaqinlashuvchi bo'ladimi yo'qmi? Lekin bitta holatda alohida ko'ramiz, mana 4-chi teorema. Agar berilgan qator yaqinlashuvchi bo'lsa, u holda bu qatorning n-chi hadi un 0 ga intiladi, ya'ni un n cheksizlikka intilganda 0 ga teng bo'ladi. Bu zaruriy shart, ya'ni qator yaqinlashuvchi bo'lsa, mana n-chi hadi haqida gapirdik-ku, o'sha n-chi hadining limiti albatta 0 ga teng bo'ladi. Mana teorema shuni aytadi. Qator yaqinlashuvchi bo'lsa, uning n-chi hadining limiti albatta 0 ga teng bo'ladi. Mana isboti. Mana qator berilgan bo'lsa, bizda yaqinlashuvchi qator bo'lganligi uchun dastlabki n hadining qismiy yig'indi SN ning limiti S ga teng bo'lgan tenglik o'rinli bo'ladi. S qatorning yig'indisi. Endi biz bilamiz, masalan, n ning 10 niga n -1 qo'yadigan bo'lsak ham, farqi yo'q, ketma-ketlik limitga ega bo'lsa, bir xil limitga ega bo'laveradi. Bilamiz-a, mana S ning 10 niga S -1 qo'ydik. Masalan, n 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bunda n 2 dan boshlab o'zgaradi deylik. Ya'ni chek litasini tashlab olsak ham bo'ladi. Limit bir xil bo'laveradi, S ga teng bo'ladi. Endi ikkinchi tomondan, endi un ning limitini hisoblaydigan bo'lsak, un deganimiz Sn dan Sn -1 ni ayirma. Sn degani dastlabki n ta hadini yig'indisi, to'g'rimi? A Sn -1 degani un -1 ta hadini yig'indisi. Undan buni ayiradigan bo'lsak, qisqarib ketadi, un o'zi qoladimi? To'g'rimi? Birdan un -1 gacha bo'lganlari hammasi qisqarib ketib qoladi, un o'zi hosil bo'ladi. Demak, unimiz Sn dan Sn -1 ni ayrilganiga teng bo'ladi. Endi bu yerda limit xossasidan foydalanamiz. Ayirmaning limiti limitlar ayirmasiga teng bo'ladi. A biz hozir aytdikki, Sn ning limiti S ga teng bo'ladi, Sn -1 ham limiti S ga teng bo'ladi, S -S barobar 0. Ya'ni shunday qilib, demak qatorni n-chi hadini limiti 0 ga teng bo'ladi. Isboti ham ko'rasizlar, juda oddiy, lekin juda muhim teorema. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Hozir bu yerda bitta natijani aytib o'taylik, undan keyingi savolga o'tamiz. Natija shundan iborat bo'ladiki, agar qatorning n-chi hadi 0 ga intilmasa, u holda qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Juda muhim, demak, natija. Sababi qator masalan n-chi hadini demak limitini hisoblaymiz, 0 ga intilmaydigan bo'lsa, u holda birdaniga aytishimiz mumkin qator uzoqlashuvchi. Chunki u yaqinlashuvchi bo'la olmaydi. Yaqinlashuvchi bo'ladi deydigan bo'lsak, n-chi hadini limitini nimaga intilishi kerak? 0 ga intilishi kerak, to'g'rimi yo'qmi? A biz aytdikki, 0 ga intilmaydi dedik. Demak, qator 0 ga intilmagandan keyin, demak, qator birdaniga uzoqlashuvchi degan nima xulosaga kelamiz. O'shanga bitta misol keltirib qo'ydik. Mana n-chi hadi n taqsim 3 n minus 2 bo'lgan qator uzoqlashuvchi bo'ladi. Sababi mana u n ning limitini hisoblaydigan bo'lsak, 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi, u 0 dan farqli. Endi eng muhim narsa. O'z-o'zidan savol tug'iladi, teskarisi o'rinli bo'ladimi degan savol tug'iladi, to'g'rimi yo'qmi? Ya'ni agar n-chi hadini limiti 0 ga teng bo'lsa, qator yaqinlashuvchi bo'ladimi yo'qmi? Agar shunaqa bo'lganda juda zo'r bo'lardi, nima
Ansonlimina qatori tekshirgan bo'ladi. Nu afsuskimi bilmadim, lekin bunaqa narsa o'rinli bo'lmas ekan. Mana men yozib qo'yibdiki, bu shart qator yaqinlashish bo'lish uchun zaruriy shart, lekin yetarli shart bo'lmaydi. Demak, boshqacha qilib aytganimizda, bu shart bajarilganda qator uzoqlashuvchi ham bo'lishi mumkin, yaqinlashuvchi ham bo'lishi mumkin. Demak, qatori, demak, zaruriy shart bajarildi degani hali qatori yaqinlashuvchi mi, uzoqlashuvchiligi haqida nima qila olmaymiz? Xulosa chiqara olmaymiz. Masalan, shunaqa qatorlarimiz bor. N-chi hadin limiti 0 ga teng bo'ladi-da, lekin qatori o'zi uzoqlashuvchi. Mana misol, bekor masalaga boya ikkita misolni keltirmagan edim. Mana e'tibor beringlar, bitta misolimiz logaritm mana misolimiz bor edi. 1 + 1 taqsim et. Qanaqa qator chiqdi bu qatorimiz? Sn cheksizga teng bo'lib qoluvda, natural logaritm n bo'lib. Uzoqlashuvchi qator bo'luvda. Esladinglarmi? Ha, uzoqlashuvchi. Uzoqlashuvchi. Lekin mana mashini nimasini hisoblaylik? N chiqadi, natural logaritm 1 + 1 taqsim n ni limitini hisoblaylik. Nimaga teng bo'ladi buni? N cheksizlik kintilgan. N cheksizlik kintilgan 0 ga. 0 ga teng bo'ladi, chunki 1 taqsim 2 0 ga teng bo'lib qoladi, logaritm 1 bo'ladi, logaritm 1 dan 0 ga teng. Ana qaranglar. Zaruriy shart bajarilyaptimi? Bajarilyapti, lekin qator uzoqlashuvchi. Xuddi shunaqa 1 taqsim tuzasi n haqida gapirishimiz mumkin. Buni ham ko'rsatdikki, bu qator ham qanaqa qator bo'ldi? Uzoqlashuvchi qator bo'ldi. Esingizda bo'lsa, o'sha nima qildik? Baholadikda ijozasi n bilan baholadikda cheksizga teng. Lekin 1 taqsim tuzasi n ning limiti nimaga intiladi? Limiti nimaga teng? 0 ga. 0 ga teng bo'ladi. Zaruriy shart bajariladi, lekin qator nima uzoqlashuvchi qator bo'ladi. Shuning uchun mana shu ikkita, demak, misolni o'zi ham masalan teskaris o'rinli bo'lmasligini ko'rsatish uchun bitta nima qarshi misol keltirish o'zi yetarli bo'ladi. Sizlar bilasizmi matematikada? Mana bitta emas, ikkita misol keltirdikki, zaruriy, ya'ni qatorning n-chi hadi 0 ga intiladi, lekin qatorning o'zi uzoqlashuvchi qator bo'ladi. Bugungi nimamizni tugatib ham qo'yamiz. Demak, bu yerda mana nazorat savollari, bu yerda nimaga e'tibor berish kerak? Qatori ta'rifini yaxshi bilishimiz kerak. Yig'indisi deganda nimani tushunishimizni bilishimiz kerak. Yaqinlashuvchi uzoqlashuvchiga ta'rif bering degan, yaqinlashuv qatorlarining qanday xossalarini bilasiz? Qator yaqinlashishning zaruriy sharti n-chi hadi 0 ga intilganda uzoqlashuvchi qatorlarga misol keltiring deyilgan. Bugunga endi nimamiz shu bilan nima bo'ladi? Marhamat, savollar bo'lsa, tushunarli bo'ldimi yoki tushunarli bo'lmadimi? Bu albatta yangi mavzu, shuning uchun birinchi safar mana nima qilishga harakat qildik. Bundan keyin mana qatorlarni sekin xossalarini o'rganib boramiz. Bu yerda endi e'tibor bergan bo'lsanglar, albatta biz hozir zaruriy shartni ko'rdik. Biz endi eng muhim narsalardan bittasi yetarli shart. Masalan, qator berilgan bo'lsa, men boshida aytdimki, sonli qator berilgan bo'lsa, asosiy masala bu qator yaqinlashuvchi bo'ladimi yoki uzoqlashuvchi bo'ladimi? Yaqinlashuvchi bo'ladigan bo'lsa, uni yig'indisini hisoblash mumkinmi? Mumkin bo'lsa, nimaga teng bo'ladi? Mana shu savolga javob berish kerak. Uzoqlashuvchi bo'lsa, uzoqlashuvchi deymiz. Bo'ldi masala, hozirgi masala yechimga ega bo'ldi. Boshqa masala ko'rilmaydi. Shuning uchun hozir mana shu narsani yaxshi bilib olishingiz kerak. Marhamat, qanaqa savollar bor? Nima tushunarli bo'ldimi yoki qanaqa formada yana o'tishsam sizlarga tushunarliroq bo'ladi? Albatta, bu hozir ma'ruza, keyin amaliyot darslarida misollar ishlaymiz. Misollar ishlaganda yana ko'proq nima qilasizlar? Tushunarliroq bo'ladi. Ustoz, bo'ladi. Yaqinlashuvchi degan o'sha termin 0 ga nisbatan ishlatiladi. O'sha son yig'indisi 0 ga yaqinlashsa, intilsa yaqinlashsa ishlatilmaydi. Nima, Sardorbek? Bu yerda nima u yaqinlashuvchi degani bu chekli degan ma'noni bildiradi. A chekli bu 0 ni o'zi emas, masalan, yaqinlashuvchi bo'lib ko'rdingiz, u yig'indisi 1 ga teng bo'lib qolishi mumkin. Yaqinlashuvchi bo'lib, anu nima geometrik progressiyani qaraysiz,
xohlagan son bo'lish mumkin. 0 ga nisbatan ishlatilmaydi. 0 ning bunga aloqasi yo'q. Chekli degan. Chekli degan. Marhamat, qanaqa savollar bor yana? Qanaqa takliflaringiz bor? Men bemalol mana bu yoqqa mana men boshidan aytdim, iloji bo'lsa guruhdoshlarga hammasiga, boshqa guruhdagilarga ham patokim meni katta. Tamro nima? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, ma'ruza sal oldiroq aytsa, hozir ulgurmay qoldik-da, sal nima edi? Bir oldiroq aytib qo'ysa, shunaqa bo'lib qoldi endi biz ham hali nimani tayyorgarlik ko'rish davomida sal kechiroq aytishga to'g'ri kelib qoldi. Nima bu bizani aybimiz albatta. Albatta bu to'g'ri, sal kechiroq aytib qoldik. Endi bilasizlar, har chorshanba soat 11 da bo'ldi, o'zgarmaydi, vaqt o'zgarmaydi. Bundan buyog'iga vaqt o'zgarmaydi. Har chorshanba endi alohida e'lon qilib o'tirishimiz shart emas. Men sizlarga bergan naqada ssilkada ham yozib qo'yganmiz. Har kungi, har nima haftadagi nima, har chorshanba soat 11 da sizlar bilan uchrashamiz. Boshqa nimalarga ham aytinglar. Mana birinchi nimamizni hozir yozib aytaylik. Yozib olinadi, YouTube'ga qo'yiladi. Universitetga qayta bora, YouTube'da nima transport universitetga. Endi sizlar nima temir yo'l institutiga kirib, transport universitetini bitirib ketasizlar, xudo xolasa. Universitetni bitirgan degan nom bo'ladi sizlarda, xudo xolasa. O'shani saytiga joylashtirib qo'yamiz bu nimani.